بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İbn-i Macer rahimahullah'ın sunanlarından dersimiz devam etti. Bugün 27. fevral 2020 yıl. İkinci babke kilgen ekemmez. 12. hadis. Babu ta'zimi hadisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve tağlis ala men arada. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerini büyükleş ve onge karşı çıkan kişiye katkı kullik. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hali hadislerine akırın. O zaman bu diye karşı çıksa, kanakayın katkı kulliği buluş gerek. Hali Resulullah'ın uzlarına hakaret kısa ve onalarımızda hakaret kısamaz. Hadislerine o zaman bu diye, tizkere yapırsa nimalar kılış gerek. Kanakayın mamula kılış gerek. Hazır bana kub, salam ünlülerini, başarası açıları. Kafirge nispeten an şunda yumuşak, muminge nispeten karesiz bor, nefretini burnundan çıkarıp soçadı. Mana asıl hazır hadisli utamız. 12. hadis geldi. Miqdam ibn Ma'di Yakrib'den. Ma'di Karib deyiler diyor ki. Al-Kindi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etken ekeller. Yuşikur racul muttaki'an ala ariketih. Yuhaddisu bi hadisin min hadisihi feyakul beynena ve beynekum kitabullah azze ve celle. Ma vecedna fihi min halalin istahlalnah. وما وجدنا فيه من حرام حرمناه الا وانما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله. Yaqında bir odamlar kürsüsüge suyan olib oturadı deganlar. Unga mening hadisimdan bir hadis aytilinsa aytadiki biz bilan sizlar o'rtalaringda Allohning kitobi deydi. Azza va jalla. Qo'y hadisingni deydi. Alloh azza va jallaning kitobi o'rtamizda hakam bo'lsin deydi. Nimaiki shu kitobda halolligini topsak halol sanaymiz, nimaiki shu kitobda haromligini topsak harom sanaymiz deydi. Bilinglarki, Alloh azza va jalla harom qilgan narsa misolidek Rasululloh harom qilgan narsa ham xuddi shuning misolidek deganlar. Ya'ni bilinglarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam harom qilgan narsa Alloh harom qilganining misolidek. Mana bugungi kunda ana Qur'oniylar toifasiga ana shu yaxshigina katta bir dalil bu. Ulay endi o'zlaricha hadis davom etdi, shuning uchun bu hadis ham davom etdi. Endi sen aytgin. Hadisni tan olmasang ham endi sen aytgin. Shu hadisni men to'qib chiqdimmi bugun? Yo'q. Va mendan bir 100 yil avval to'qildimmi? Yo'q. Ibn Majr rahimahulloh shu hadisni yozyaptilar, boshqa rivoyatlarda ham kelgan. Necha yuzinchi yilda yozganlar? 200-yinchi yillarda, bundan 1200 yil avval. Uni Ibn Majrning o'zi eshitdimi? Yo'q. Uni Ibn Majrning o'zi eshitganligi yo'q. Mana kimdan eshitgan? Abu Bakr ibn Şeybe'den işitken, şanslı bir adam. Hükümden işitken iken, Zeyd ibn Hubab'dan işitken, uyan bir şanslı bir adam. Hükümden işitken, Muaviye ibn Salih'den işitken, uyan bir şanslı bir adam. Hükümden işitken, Hasan ibn Cabir'den, uyan bir şanslı bir adam. Hükümden Miqdam ibn Ma'di Yakrib'den, ya ki Ma'di Karib'den işitken. Ana şu adamlar, şanslı bir adamlar etken bu yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etken de yaptılar. Eğer şu narsanı bilip etmegellerde, senge okşarken bugün kurdu, Kur'an ile çıkışlı gidin. Başka ne mi bulardı? Bitti, polçanı gel bulan bu. Qayna bilganlar unda? Qur'oniylar bugun shunday demaydimi qarang? O'tirib olib, Allohning kitobidan olish kerak hamma narsani. Hadisingni bilib bo'lmaydi to'g'ri noto'g'riligini. Xo'p, to'g'ri noto'g'riligini bilib bo'lmas. Seni chiqishingni shu hadis aytganligi to'g'riligiga dalil emas bo'lsa hadislarda. Bo'lmasam bir polbinning gapi bo'ladimi bu? Qanday to'g'ri chiqyapti bo'lmasam? O'tirib olib, Allohning kitobi o'rtamizda deydi qarang. Ha, demek bu musulmonman degan odamlarda ichidan shunaqangi toifalar chiqishligini xabar qilyaptilar. Allohning kitobi deb, Allohning kitobini bilgan odam bo'ladi u. Yahudi bo'lmaydi u. Nasoniy bo'lmaydi u. Majus bo'lmaydi u. Allohning kitobi degan narsani bilgan odam bo'ladi u. Halol harom degan narsani bilgan odam bo'ladi bu gapni gapirayotgan odam. Kursiga suyanib olib, Allohning kitobi o'rtamizda deydi. Bugun bor ba'zi shunaqangi tintaklar, miyasini yeganlar, Qur'oniylar toifalari. Ha, ko'p gapirayotchadi, eshitasiz. Ana shu Allohning kitobiga qaytsak shuncha to'polon bo'lmasdi deydi. Bir ikkitalar chiqib shuni aytib yuribdi. Nima emish? Saroy mullalari bilan bugungi kunda mana bu tomondagilarning to'polonining hammasini sababi shu hadislarimish. Bitta hadis topib kelarmishsan, unsun zaibdirmish. Bitta hadis topib kelarmish, unsun zaibdirmish. Shu muammoni to'xtatish yo'li nima emish? Shu Qur'ondangina olsak shu hammasi ishib ketar deymiz.
Şu Kur'an'dan gene olmakenden, şu hadislerden olmakenden, hani şu biri Hanefi, biri Selefi bu buyurganımız. Biri Maturidi, biri Eş'ari bu buyurganımız. Kur'an'dan gene olsak çünkü topalanga hacet kalmazmış. Hani nadanlar bana. Hani şu senelerde başarı bir kuy geldi Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, hani şeyler başarılı bir kere. Başka kimin gel bulan? Polisinin gel bulan bu. Etkiler, yakında çıkardı o adam. Küstüge suyan valiye yetti geldiler. Ha, benim bir hadisim etkilerse, ortamızda Allah'ın kitabı deyilir. Nümayen üçünde topsek halal sanayımız, nümayen üçünde haramlıkını topsek haram sanayımız deyilir. Bil kuay yaptılar. Allah, Ta'ala, Resulü'ye kuttu şimdi halal kılıç, haram kılıç hukukunu bilgen. Resulü haram kıyanlarsa Allah haram kıyandık. Resulü halal kıyanı, Allah halal kıyandı. Bir hınlarsa bu. Başka bir hadis-i Resulü'nün etkiler, Ala inni utitul Kur'an ve mislehu ma'ah. Biliyorlar ki, menge Kur'an verilgen bu se, şu Kur'an'ın mislindeki yana menge ahkam verilgen degeler. Hadis yani. Ha, hop, aslında sen indi şu hadisi ta almasın gen. Aslında tamamen ilacın yok. Aldığında etkiler iki yıl var. Bu başaratını yapıp palma etken deyişin gerek. Kafir bu zamanda. Palma etken diyormasın, Resulullah aytgan deyishin kerak, musulmon bo'lishing kerak ular. Xo'p, aytaylik hadisga ishonmadigan deylik. O'sha Qur'onni o'zida ham senga hadisga ergashish kerakligiga dalil bor. Rasul sizlarning sifatida o'tgan kitoblarda nima deb kelgan Qur'onda? Yuallimuhumul kitaba val hikma deb kelgan. Bu payg'ambar kelib ummatga kitob va hikmatni o'rgatadi. Kitobni o'rgatib ketdilar payg'ambar buni. Hikmat nima bo'ladi endi? Ayt. Faqatgina Qur'ondan olishimiz kerak bo'lsa, hikmat nima bo'ladi? Sünnet bu mey başka ne mi bu adı o hikmet? Ya ki şu Kur'an'ı o yüzden Allah-u Teala etmegen mi? Kul in kuntum tuhibbuna Allah fettabi'uni yuhbibkumullah. Ayetin eğer Allah'ını yaş görseyler Kur'an geri geçeyler mi? Yok fettabi'uni men geri geçeyler deyin. Allah sizler de yaş görseyler şundan. Ha başka ayetlerde münlep ayetlerde ve ma atakumun rasul fehuduh ve ma nahakum anhu fentehu. Nemen iki şu peygamber sizlerge abgese alıylar. Nemen iki sizlerden kayıtlarsa teyliler dedi. Kur'an sizlerge abgese kendinden alıylar dedi. Ki? Fel yehzari illezine yukhalifuna an amrih an tusibahum fitnetun av yusibahum azabun alim dedi. Resulullah'ın amirge hılap kılı etkiler. Korksın ularge bir fitne yetişlikden, müşrik bir ulusligden, murtad bir ulusligden. Ya ki alemlik bir azab yetişlikden korksınlar dedi. Kur'an'ge hılap kılı etkiler gene demedi ki? Buna hangi ayetlerde hadis koyun hali. Ayetlerde uzun. Kur'an bilen kelip unga. Üstünden yoktur varsaydım bulad. Lekin bu bir havai nafs. Ya ki uşenge işanım koyken bir nadanlar var. Tayfeler var. Hali geçe var bu. Akramiler. Şimdi uşenge bazı tayfeler. Kur'an'dan gene biz olamaz. Şimdi karen bir joyu var hadiste. Kürsüge suyan valiyip diyen ne diyen? Ne kekili yaptı joyu? Muttaki an ala ariketi. Ha? Orındakige krislasıge suyan valiyip diyen. Mana shundan biz haligi ilm odobi haqidagi darslarda o'tdik-ku. Rasul sallamning hadislarini aytarkanlar ulamolar hurmat tarzida Rasul sallam hadislariga o'tirib, chordara qurib olib, oyoq qo'lini yig'ishtirib olib hadis aytgan. U yonboshlab hadis etmagan. Ha, chubuliklarini surib olib, kiyimlarini yaxshisini kiyib olib hadis aytishgan. Chunki Rasul sallamning so'zlarining hurmati bor. Rasul sallamning so'zlarini behurmat qilishlik mana bunaqangi mubtadiy toifalarni gapi bu. Mubtadiy toifalarni ishi. Uchun ham ko'rasiz mumkin deb mana. Aytayapmiz-ku, jumaga mulla chiqadi. Rasulullohning hadisini aytgani. Yaltiratib olib soqolni qirib olib, mo'ylovni qo'yib chiqib turib hadis aytadi. Ha, Rasulullohga ergashish kerak deb turib hadis aytadi. A sen basharingdan birinchi ko'rsat Rasulullohga ergashish kerakligini. Ha? Yoki boshqa mana shunaqangi o'rinlar deb mana. Rasulullohga ergashish, ehtirom qilishlik bilan bo'ladi shuni hadislarini. Endi o'sha kursisiga suyanib olgan degan joyi berdi uni. Bu tanballigi, dangasaligidan dalil. Ya'ni yonboshlab, hali kallasini ishlatgisi kelmaydi. O'zimday Qur'on yog'ini ochib o'qiydi, bir ikki varaqlab, bu yog'ini ochib o'qiydi, hadislarni yo bu yog'ini varaqlab o'qiydi-da, yonboshlab olib qurrayda otib uxlaydi-da, suyanib olib, keyin turib olib o'zi ijtihod qiladi. Ana hajjoch ham ana shunaqangi odamlardan biri bo'lgan. Qur'oniyroq bo'lgan u. Ko'p hadislarni o'zi olmagan. Bunchalik darajada bo'lmagan. Umuman hadislarni olmaymiz deganlar ichida. Lekin shu qur'oniylikka moyil bo'lgan hajjoch ham. Bu kibrdan kinoya qisqasi. Kursiga suyanib olib degan joyi. Keyingi hadis, 13-hadis.
Ubeydullah ibn Abu Rafi'den, bu kişi ataları Abu Rafi'den, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. La ulfiyanna ahadakum muttaki'an ala ariketih. يأتيه الأمر مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول لا أدري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه. Birortalaringni uchratmayinki kursiga suyanib olgan holda mening amrim kelsa unga meni buyrug'im yoki qaytarig'im u bo'lsa men bilmayman Allohning kitobida boriga ergashamiz deb olganligini men ko'rmaydiganlar. Shunday deganligini uchratmang. Bu tahdid ya'ni. Palon qilganingni ko'rmay qaytib deysiz-ku bir odamga. Tahdid. Ya'ni agar ko'zingni ko'rsataman shunday qilganingni ko'rsam degan. Ana shunga o'xshab bu Qur'oniylarga tahdid qilganlar. Ha, ana endi ana shunga o'z navbatda mana xabar vaqtchilar ham kiradi. Ha, Qur'on qat'iy, xabar vaqt zonniy. Xabar vaqt bilan qat'iy hukmni biz bir narsa qila olmaymiz, yecha olmaymiz, mutlaqini qaytara olmaymiz deydigan odamlar ham kirib qolishi mumkin shunga. Olmaymiz xabar vaqtni deydigan toifalar. Aqidaga olmaymiz deydi ba'zilar ki, ol xabar vaqtni. Ba'zilar ki, ol boshqaga olmaymiz deydi. Hadis kelsa, oddigina qilib og'zini bir chekkasi bilan hadis rad qilaveradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa hadis Oysha radhiyallohu anhu keladi. Man ahtasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Kimki bizning bu ishimizda undan bo'lmagan narsani paydo qilsa, u rad qilinadi. Ya'ni ana bu bid'atlarda hammasiga rad bo'lgan dalil. Endi ba'zilar keladi o'zicha. Hamma bidat zalolat deysan, mikrofon ham bidatki bugungi kunda, telefon ham bidatki deydi. Qarang Rasululloh nima deyaptilar? Fi amrina hadha deganlar, fi dunyana hadha demaganlar. Shuni tushunmaydi bugungi kunda mana odamlar. Kim dunyoyimizda bir yangilik paydo qilsa bidat demaganlar. Fi amrina hadha, din ishimizda yangilik paydo qilsa deganlar. Dinga yangilik kirgizsa, ya'ni asli dinda bo'lmagan ishni kirgizsa. Endi bunday deganingizdan keyin ba'zilar chiqib Umar radhiyallohu anhu filmini dalil qiladi sizga. Umar radhiyallohu anhu tarovihda odamlarni jamlab ni'matil bid'atu hadhihi deganlar. Qanday ham yaxshi bidat bo'ldi deganlar. Mana deydida yopishib olib shunga bidati hasana bor, bidati sayyaa bor deydi. Yoki Usmon radhiyallohu anhu juma kuniga ikkita azon qilganliklarini dalil qilib bidati hasana bor, bidati sayyaa bor deydi. Bunga nima deysan deydi. Din ishi kimana paydo qilyapti Umar deydi. Paydo qilyapti Usmon deydi. Avvalom bor Umar Usmon, sen Umar Usmon emassan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam alaykum bi sunnati sunnatil xulafai roshidin deganlar. Ana shu hadis bilan Umar va Usmon nima qilsalar u bidat emas, u sunnat bo'ladi. Meni va xulafai roshidinlar sunnatini lozim tutinglar deganlar. Tushunyapsizmi? Sen o'ylagan narsangni chiqara olmaysan. Xulafai roshidinlarga Rasululloh huquq berib chiqqan, berib ketganlar. Ular chiqarishligiga. Bu birinchidan. Ikkinchidan bu gapga taslim bo'lmasang asli bor narsani chiqarish u sen bugungi kunda chiqarayotgan bidatga teng kelmaydi u. Tarovihda asli bormidi? Uni jamoat bo'lib o'qishlikda ham asli bormidi? Rasululloh ham sahobalar bilan o'qidilar. Keyinchalik lekin farz bo'lib qolishligidan qo'rqib uni tark qildilar. Endi Rasululloh ham vafot etganlaridan keyin farz bo'lib qolish xatari ketdimi? Umar radhiyallohu anhu o'sha asliga qaytarganlar yana. Qanday ham yaxshi bidat bo'ldi deganlarida yangilik bo'ldi bu. Hozir ko'rinmagan yangilik, lekin asli bor narsa bu. Usmon radhiyallohu anhu ikkinchi azonni chiqarganliklari ham. Asli azon bormi? Asli shariat namozga chaqirish uchun azon bormi? Xo'p, shaharlar kengayib ketgandan keyin odamlar jumaga kech qolavergan. Ertaroq ogohlantirish tarzida bitta azon aytishlikni endi nima yomon joyi bor? Asli bor azonku. Masalan namoz vaqti kirishdan avval bugungi kunda telefonlarda programma bor. Namozga 10 daqiqa qoldi deb e'lon beradi sizga. Bidatmi shu? Yo'q, aslida bor namozga e'lon berish. Shuni faqat siz avvaldan ogohlantiradi sizga. Shu ishni qildilar. Xo'sh, Usmon radhiyallohu anhu. Yana dalil qilishlar, Qur'onni jamlaganliklari Usmon radhiyallohu anhu. Ha, bidat deydi. Rasululloh zamonida Qur'on mana kitob shaklida emas edi deydi. Usmon radhiyallohu anhu bidat qilib Qur'onni jamladilar-ku, demak bidat yaxshisi bo'lar ekan mana deydi. Ey nodon, ha bu kitob o'zi vahiy bo'lib tushayotgan paytda yo'q Alloh taolo kitobun anzalnahu ilayk degan. Usmon radhiyallohu anhu shu Qur'ondagi kitob degan ismga suyangan holda shu Qur'onni kitob shakliga keltirdilar. Qanaqa bidat bo'ladi bu? Asli Qur'onni kitob deb qo'ygan Alloh. Usmon radhiyallohu anhu shuni voqelikda kitobga aylantirdilar, xolos. Ko'yapsizmi? Qanaqangi dalil ko'tarib kelishmasin, bidat qilish joizligiga birontasidan ularga dalil chiqmaydi. Ular xususan iddao qilayotgan narsalarga dalil chiqmaydi. Bidat xurofotlarga. Sahobalar qilgan ish bo'lsa, birinchidan sahobalar, ikkinchidan ularga asli bor narsalarni ular
keyinchalik bunday ko'rinishini boshqacharoq qilib chiqargan ular. Bundan boshqa har qanday narsa kimki mana shu dinimizda paydo qilsa u rad qilinadi deganlar. Demak, sunnatga qarshi bidat chiqarib bo'lmaydi. 15-hadis. Abdulloh ibn Zubayr aytadilar. Ansorlardan bir kishi Zubayr radhiyallohu anhu bilan Rasul sallam oldilarida talashib qoldilar. Bir Zubayr bilan bir Ansor yani. Talashuv nima haqida edi? Bir ariq haqida. Ya'ni irmoq. Shirojul Harro, Madina atrofidagi Harro degan joy bor, toshliq yer. O'shidan bunday ariq kelgan. Ozgina suv yurgan o'sha yerdan ya'ni. Shiroj degani shu. Sharja deyiladi-ku o'sha ism shunga o'xshagan ya'ni. Undan o'sha xurmalarini sug'aradi Zubayr radhiyallohu anhu. Ansori bo'lsa u Zubayrdan keyinroqda turardi arg'ida orqasida ya'ni. Ansori aytardiki, suvni o'tkizib yubor menga dedi. Ya'ni damba qo'yma suvga, o'tkizib yubor menga dedi-da, men ichay suvni dedi. Zubayr bo'lsa, men bilan turibman, men ichay suvni dedi. Zubayr unamas edi. Ikkalalar Rasulullohning oldlariga keldilar. Shunda Rasululloh Zubayr radhiyallohu anhu ga qarab aytdilar: "Isqiya Zubayr, thumma arsil al-ma ila jarik." Suvni sug'organda ey Zubayr sonra qo'shningga ham qo'yib yubor, ya'ni ozroq qo'yib yuboringa ham deganlar. Haligi ansoriyni jahli chiqib ketgan shunda. Aytganki, "Ya Rasululloh, ammangizning o'g'lida ha?" degan. Ya'ni Rasulam Zubayr Rasulullohning ammalarining o'g'li. Haligi Ahzob jangida aytdik-ku, Sofiya Rasulullohning ammalari. O'sha Sofiyaning o'g'li bo'ladi Zubayr. Radiyallohu. "Ha, ammangizning o'g'ligi uchun yon bosyapsiz-da?" degan. Bu qanaqa og'rib otadi? Endi Rasulullohga qo'ying, hali oddiy odamga aytsa masalan degan. Shunda Rasululloh sallam g'azablari ranglari o'zgarib ketgan, yuzlari o'zgarib ketgan, g'azablari chiqib. Endi aslida bu gapni gapirish ansoriylarga to'g'ri kelganmi? Ba'zilar munofiq degan shu odamni. Ansorlar bunday gapni gapirmasdi deyishgan. Ba'zilar bo'lsa Imom Nasoiy rivoyatda keladi, shu odam Badrda ishtirok etgan ansoriy bo'lgan deyishgan. Endi bir dunyoga muhabbat qo'zib ketgandan shunday deb o'rgan. Deganlar. Endi rostdan agar Badrda ishtirok etgan ansoriy bo'lsa o'sha kishi. Bu kishiga bu gaplar inshaalloh kechirilgan bo'ladi. Chunki Alloh taolo Badrda ishtirok etganlarni kechirib qo'ygan. Bir jahllar chiqib aytorgan bo'ladilar. Munofiq bo'lsa endi tushunarlik munofiqligi. Shundan keyin rostdan jahllar chiqib ketganda aytganlar: "Isqi ya Zubayr. Ya Zubayr isqi. Thumma habisil ma hatta yarja'a ila al-jadr." Mana bu o'sha kishiga o'xshab ko'rinyapti qarang endi mana. Lekin asli haqni haqni egasiga qaytarish bo'ladi bu. Endi shu gapi uchun deganlar, ya'ni ey Zubayr, sug'or sen. Sug'organda suvni habs qil deganlar, damba qo'y ya'ni. To devordan oshib o'tsa o'tsin, bo'lmasa o'tmasin deganlar. Jadr degani damba. Ya'ni hali suvda oldiga damba qo'y, sug'or, sen o'zing sug'orib ol. Oshib o'tsa o'tsin, bo'lmasa o'tmasin deganlar. Nimaga bunday qildilar hozir asosan? Jahllar chiqqanda noto'g'ri hukm qo'yadilar, yo'q. Aslida yuqorida sizam sug'orib qo'shningga ham qo'yib yubor deganda insof qilganlar. 100% Zubayrga haqni bermaganlar hali. Insof qilganlar, chunki mana ana shunaqangi mushtarak manfaatlarda birinchi turgan odam haqliroq bo'ladi. Mana ariqdan birinchi turgan odam haqliroq, birinchi turgan odamdan oshsa keyin narigi odamlar foydalanadi. Birinchilik u o'rnida mana shunaqangi fazilati bor. Rasululloh sallam Zubayrga masalan avvaldan aytsalar bo'lardi, sen haqlisan deb. Lekin ana ansoriyga ham hisob qildilar. Xo'p, ozroq sug'orda unga ham qo'yib yubor deganlar. Unga unamagandan keyin endi haqiqiy haqni ko'rasan endi deganlar. Endi dambani bos, suv o'tmasin bu yoqdan. Haqing bor deganlar, mana haqqing. Mana senga ammamning o'g'liga ko'rasan oldi deganlarda endi mana. Mana dambadan osh o'tsa o'tsin deganlar. Rasululloh zulm qilganlari yo'q edi. Ammalarning o'g'illiklari uchun qilganlari yo'q. Haq egasi shu haqdorligi uchun qilyaptilar. Agar shu Zubayrni o'rnida ansoriy bo'lganda ansoriyga ham shunday qilardilar. Ammasini o'g'illigi uchun qilganlari yo'q Rasululloh sallam. Bunday deyishlik yaxshi emas edi ya'ni. Nima bo'lganda ham bu jahl chiqib ketganda ansoriy ham shunaqa deb o'rgan ya'ni. Dunyoga bunday bir ozroq xirsdan shunaqa gaplar kelib chiqqan. Xullas bu hadisdan maqsad hadisga e'tiroz bildirmaslik kerak. O'z boshimchalik qilib. Mana bugungi kunda qarang. Shunaqangi ahmoqlar chiqyapti-ku Rasululloh sallamning haqlarida shunaqangi nojo'ya gaplarni gapiradigan. Keyin chiqib olib turib men uni istamagandim, buni istamagandim deb o'zini oqlayapti. Shunaqa qilib masalan dadangga ayta olasanmi borib, prezidentingga ayta olasanmi? Osmondan kelib gapira olasanmi?
Bekor uzr qabul qilmaydi unaqa uzr. Men uni istamagandim, buni istamagandim. Munofiqlar ham aynan shunaqa gap istagan. Inna makunna nahud va nal'ab. Hazillashuvdik, shunga ham tushunchami degan. Buncha katta tirasizlar mavzuni. Ha shunchaki qizishib olib bizda endi bir degan. Ha, deb turib chiqib kechirim so'radi-ku, yalindi-ku deb keyin qarasangiz, himoyasini qilib yotardi. Zubayr aytadilar qarang shunda. Oyat tushdi. Allohga qasam men o'ylaymanki, mana shu oyat shunda tushdi deganlar. Fala va robbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta va yusallimu taslima. Nisa surasining 65-oyati tushdi. Yo'q, Robbingizga qasam, bular iymon keltirgan hisoblanmaydilar. Toki o'rtalarida chiqqan nizoda sizni hakam qilmaguncha. So'ngra ko'ngillarida hech haraj topmasliklari kerak siz qilgan hukmdan. Ya'ni bunaqangi piching-piching gaplar bo'lishini qo'ying hali, ko'ngilda hattoki haraj bo'lmaslik kerak. Ya'ni g'ashlik, tamomiy taslim bo'lishlik kerak. Aks holda iymon yo'q. Rasulullohga ana shunaqa hadislarga ergashmasa odam. Ha bugun kelib ochsizga piching qilishadi. Ko'p xotinlikka, to'rtta xotin olganlikka ruxsat bergan deb. Rasululloh 9ta xotin bo'lganligiga piching qilishadi kelib ochsizga. Piching qilishni qo'ying. Ko'ngilingizda shunga nisbatan bir g'ashlik bo'lsa, hattoki imom bo'lmaydi ko'ngilingizda. Tamomiy taslim bo'lishlar kerak. Endi bu oyatni Zubayr roziyallohu biz haqimizda tushdi deganlar boshqa o'rinlarda, ba'zi rivoyatlarda boshqa sabablar ham kelgan. Masalan, bir odam kelgan deyilgan. Rasulullohning oldilariga hukm qiling deb. Rasululloh hukm qilsalar norozi bo'lib Umarning oldiga ketgan. Umar hukm qilsin bizga degan. Rasululloh tur Umar hukm qiladilar qarang. Nofqlardan shunaqa gap so'zlar bo'lganda, ya'ni Umar hukm qilsin bizga degan. Ha Rasululloh aytganlar, yaxshi bor, Umar hukm qilsin, ko'rasan hozir Umar nima hukm qiladi. Chunki o'zi ma'lumki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam siyratlaridan rahmlilik ma'lum. Shafqat qilish kerak bo'lsa Rasululloh qiladilar, Umar qilmaydi. Radiyallohu anhu. Mana Badrda ham mana asrlarda shafqat qilish kerak bo'lsa Rasululloh shafqat qildilar, Abu Bakr shafqat qildi, Umar o'ldirish kerak deb turibdi. Nodor ko'ryapsizmi, ajali yetganda bu olov bilan o'ynashadi. Rasululloh taolaga hukmlariga norozi bo'lganda bitta munofiq. Umar hukm qilsin menga degan. Rasululloh yaxshi bor, Umarning oldiga bor. O'zing ko'rsat, hukm qilishni ko'rsat menga deganlar. Umarning oldiga borgan, nima meni oldimga kelyapsan degan Umar. Ha Rasululloh oldiga bordik, unday dedilar, shu sal ko'nglimga o'tirmadi, shuning uchun sizni oldingizga keldik-da degan. Ha degan. Umar birdan tushungan. Rasululloh jo'natdi meni oldimga degan. Bilganlardi, Rasululloh bekorga jo'natmaydi Umarning oldiga. Umar jallod. Ha degan, hozir to'xtanglar deganda shunday qilish topib shu kallasini uzib tashlagan. Mana senga hukm degan. Ko'ryapsizmi? Ba'zi ulamolar bir rivoyat zaif deydi, lekin rivoyat bor, shu oyat sabab nuzulda kelindan shu. Chunki Rasulullohning hukmiga rozi bo'lmagan odam murtad bo'ladi. Umarni shu oldiga shu uchun jo'natib yuborganlar. Buni hal qilib qo'y, Umar hukmini qil buni deganlar. Endi ana shu haqida tushgan degan sababi nuzullar ham bor. Endi bir tafsir ilmida biz o'tdik. Bir oyatga bir necha sababi nuzul sabab bo'lishligi ham mumkin. Shundan keyin oxiri bitta bu hukm tushadi, hammasiga tegishli bo'ladi. Hamma shu men haqimda tushdi deb o'ylaydi. Zarar yo'q, hammaga tegishli. Ular haqida tushgan, biz haqimizga ham tushgan. Kimdir sabab bo'lgan, unga zarar qilmaydi. Shu tafsir darsida o'tdik-ku, al-ibra bi umumil lafz. Labi xususiy sabab. Sabab kimga xos tushganligiga qarab o'tirilmaydi. Lafz hammaga umumiy. Shuning uchun bo'lsam Alloh aytardi-da, Zubayr to'g'ri qildi, yoki ana munofiq noto'g'ri qildi, yoki ana ansoriy noto'g'ri qildi, dedi-da. Bunday demadi, Alloh umumiy qilib aytdi. Hukm umumiyligi uchun. Mana shu hadis dalilki, gohida ba'zi odamlarga insof qilsangiz, insofni tushunmasa keyin ko'ziga ko'rsatsangiz joiz bo'ladi. Mana hozir ba'zilar keladi, shunday bizbitlarcha siz unga insof qilsangiz, sizni noinsofga chiqaradi. Ana shu paytda malaga kelgin, endi hozir senga ko'rsataman deb turib, insobni yig'ishtirib qo'yib, ana shu kesib-kesib ish qilish, teyningizgacha kerak bo'lsa o'rnida talab qilish joiz bo'ladi. Masalan, ba'zi odamlarga gohida yordam qilasiz. Qarzingizni bermay yuribdi. Aytasizki, masalan, ha, qarzingizni yarmini kechib yubordim, yarmini naqd bering bo'lmasam deysiz. Shunda kelib sizga gohida haligi o'zi nohaq qarang, sizda haqqingiz bor unda. Sizni gohida shunda ham peshkelik soladi. Ha, endi bir musulmonga deydi, shunday ta'zik o'tkazib yurasizmi? Uyalmaysizmi? Yib ketganmi hukm deydi, deydi deb gap so'z qilaveradi qarasangiz. Ana shu paytda insobni tushunmagan odamni ko'ziga ko'rsatib qo'yishingiz joiz deyapman. Ana shu qilganingiz uchun hammasini to'laysiz, deyishligingiz joiz bo'ladi. Insobni tushunmayapsizmi? Ko'zingga ko'rsataman endi. Deyish joiz bo'ladi. Yoki gohida oilada masalan, xotin bolachaqingiz bilan muomalangizda, xotiningizmi? Yoki farzandingizmi, gohida siz unga yaxshilik qilishingizni tushunmayapti, insof qilayotganingizni tushunmayapti.
Şunga qaramay sizni zolimga chiqarib yotdi masalan. Haqqimni bermayapsanga chiqarib yotdi. Mana endi ko'zingni ko'rsataman haqqni berishlikni deb. Unga ana shu tengma-tengigacha hisoblashingiz haqqingiz bor. Bu yoqda masalan qo'lingizdan kelgancha yidiryapsiz, ichiryapsiz, bolacha qizdi. Shunga qaramasdan sizni baxilga chiqaryapti. Sahihsiz. Endi ko'rsataman baxillik qanaqa bo'lishligini deb. Kilosigacha o'lchab qo'yib, oziq-ovqatlarni ta'zir uchun-da, har doim hayot tarzi emas bu. Ta'zir uchun. Odamlar qanaqa yashayotganini ko'rsin. Siz qanaqa yashayapsiz? Noshkur bo'lib ketyapsan sen deb ko'ziga ko'rsatishlik uchun mana shunaqangi muomala qilish bu joiz bo'ladi. Bu adolatsizlik sanalmaydi. Balki adolatni undirib qo'yish deyiladi. Mana Rasululloh hozir o'sha ansoriyga shunday qilganlar. Avval insof qilganlar, u kishi tushunmadi, ayni ko'zingni ko'rsataman dedilar. Dambani bos, suv oshib o'tsa olsin, masalan bir qatra suv o'tmasin deganlar. Keyingi hadis 16-chi hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "La tamna'u ima Allohi an yusallina fil masjid." Allohning bandalari ayollar masjidda namoz o'qisa man qilmanglar deganlar. Ya'ni asli qarang. Ayollar uyda namoz o'qishi yaxshiligi haqida aytganlar boshqa hadisda. Lekin endi mayli masjidda borib namoz o'qiyman desa man qilmanglar deb erkaklarga buyruq qilganlar. Borsin o'qisin masjidda namozni. Avratini duo qilib chiqsin, atir-patir sepmasdan chiqsin, masjidga borsin. Man qilmanglar, haqqing yo'q. Men erkakman degan narsa Rasululloh so'zlari oldida haqqing yo'q. Og'izdan chiqasan, og'izdan chiqmaysan deyish hech kimning haqqi yo'q. Agar shunaqa desangiz, mana qarang, qissan davomida keladi. Abdulloh Umar shu hadisda aytar ekanlar, u kishining o'g'illari, Bilol degan o'g'illari, buni Umdatul Ahkom kitobida ham sharhlagandik. U kishi aytganlarki, "Inna lanamnahunna" degan. Biz man qilamiz xotinlarimizni, ya'ni rashkimiz yomon bo'lsin deganda, ba'zi ana shunaqangi hozirgi kunda erkaklarga ham ko'rasiz. Erkaklikni xotinga qiladi faqat. Ko'chada erkaklarga, dushmanga qilmaydi. Xotinni quldek uyda asraydi. Ilmga ham chiqarmaydi, masjidga ham chiqarmaydi, ayollarga ham qo'shmaydi, hech kimga qo'shmaydi. Xotinga kuchi yetadi, qo'pol qilayotganda. Ana shunaqangi qilib Abdulloh Umarni o'g'li ham qo'shmaymiz biz ularni masjidga deganda, Abdulloh Umar shunaqangi g'azabi chiqqanki, ya'ni sen o'zingcha erkak bo'lib qoldingmi deganda Rasululloh men qilmay xotin masjidga boraman desa, ilmi ishtadi, ma'ruza ishtadi masjidga borib, namoz o'qiydi, duo qiladi, zikr qiladi, borib iymonlashadi ayollar bilan. Men qilma desalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, sen kiyib olib, og'zing bir tikasdan, men qilamiz deysanmi degan o'g'liga. Uhaddisuka an Rasulillah sollallohu alayhi vasallam va taqulu inna lanamna'hunna. Rasulullohdan men senga hadis aytaman, sen kiyib olib, men qilamiz deysanmi degan. Boshqa bir rivoyatlarda kelgan shunda Umdatul Ahkomda o'tgan degan, Sahih Buxoriyda kelgan, Sahih Muslimda kelgan rivoyatlarda. Wallohi la ukallimuka abadan degan. Allohga qasam, o'lguncha sen bilan qaytib gaplashmayman degan. Rostdan aytilgan Abdulloh Umar ana shu o'g'li Bilol bilan o'lguncha gaplashmay o'tgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislariga hurmatni ko'ryapsizmi? Ta'zirni ko'ryapsizmi? Ana shu uchun bolasini ayamagan. O'zini tushkamaridan bo'lgan jigarini ayamagan. O'lguncha hajr qilib o'tgan. Hakimdo aytadi endi, baligi musulmon musulmondan 3 kundan oshiq hajr qilmaydi deganiga teskari emasmi deydi. U dunyoviy g'arazsiz uchun hajr qilmaysiz 3 kundan oshiq. Din uchun hajr qilish bor. Rasululloh Kab ibn Malikni Tabukdan qolib ketganda 50 kun hajr qilganlar. U kishining ikkita sherigini ham. Hajr qilish bor. Bu ya'ni din uchun hajr qilish. Umrini oxirigacha qilishlik ham hattoki bor. Mana Rasulullohning hadislariga hurmat qanaqa bo'lishi kerak. Ha, endi chiqib turib, hozir shunchalar ajablanasiz. Rasulullohni so'kkan odamdan kechirim so'raydi. Kechiringlar meni desa, uni kechirib yuborish kerak ekan. Sen kimsan Rasululloh nomidan kechirib yuborasan? Kimsan sen? Ha, kechirim so'radi-ku deydi. Ayni bitta shunday og'zini bir chekkasidan gapirib ketgan gapni shuncha qilish kerakmi deydi. Mana qarang, nima qilish kerak? Ha, endi bu kishining gapi to'g'ri edi, maqsadi to'g'ri edi-ku deydi. Abdulloh Umar o'g'lining ham maqsadi to'g'ri edi. U kishi aytmoqchi bo'lganlari, ayollar hozir buzilib ketgan. Ha, Oysha onamiz aytgandek, Rasululloh ko'rganlarida rostdan man qilardilar ayollar masjidga chiqishlikdan deganlar. Ayollar buzilib ketdi deganlar. O'sha zamonda hali. Ha, endi lekin shunga qaramay Rasululloh aytsalar, qip-qizil u kishining gapini teskarisini aytib turish bu yaramaydi sunnatga bunaqangi betga choparlik qilish. Xullas, mana shunaqangi qilib betga choparlik qilish yaramaydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqlarida. Hech kim Rasululloh nomidan kechirib qo'yish haqqi yo'q. Endi ular aytadiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlariki kechirib yubordilar, senin haqqing yo'qmi deydi. Ha, o'zlarida u kishi. Senin haqqingni men kechirib yuborish haqqim bo'ladimi? Alloh taolo oyatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga buyurgan. La tazalu tattaliu ala kha'inatin minhum wa la tazalu tattaliu ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum
fa'fu anhum wasfah degan. Siz bu munofiqlarni xiyonatini ko'p ko'raverasiz hali. Ularni af eting. Kechiring. Ularni ozchiligigina vafodor, ko'plari xoin degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarining haqlarini shuning uchun ham so'ksa ham birov kishini, yoqalaridan tortsa ham, onalarimizni so'ksa ham kechirib qo'yverganlar. O'zlarining haqlari chunki u. Hech kim kelib buni Rasululloh nomidan kechirib olishga haqqi yo'q. Bu meni gapim emas. O'qing ulamolar kitobini, shu oyatlarni tafsiridagi, shu hadislar tafsiridagi. Hech kim buni bugun kelib Rasululloh nomidan rad qilib olishga haqqi yo'q. Xullas bu hadisda maqsad mana Rasulullohning hadislariga ana shunday ehtiromli bo'lishlik kerak. Rasululloh gapirar ekanlar, u ketidan boshqa gap qo'shib turmaslik kerak. Menimcha, lekin endi deb oddiy bo'lib qolgan, meni fikrimcha deb gapirish hozir. 20 ta odam o'tirib oladi, aytyapmiz mana qarang. Mulla o'tirib olgan mullaga bosh yalanglar va besoqollar hadisdan keyin gap qo'shadi. Endi taqsir deydi-da, eshitingda endi, bunday qilish kerak-da deb gap boshlaydi. Rasululloh gapirib tursalar, mulla Rasulullohning gapini gapirib tursa, u gapdan keyin gap qo'shib bo'lmaydi endi boshqa gap. Xullas bu bobimiz hali davom etadi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislarini buyuklash va unga qarshi chiqqanlarga qo'pol bo'lish. Garchi bunday maqsadi to'g'ri bo'lsa ham. Maqsadi ma'lumki deydi. Ha, mana Abdulloh ibn o'g'lining maqsadi ma'lum dedik. Shunday bo'lsa ham, bunaqangi betga choparliklarni oldini olish kerakligi haqidagi hadislarni o'qiyapmiz. Keyingi darsda inshaalloh 17-hadisdan davom ettiramiz. Alloh taolo